Chaqirib bo'pti, men ishga ketyapman. To'xtang. Nima bu? Mening telefonimmi? Sizning telefoningiz. Qizlar bilan yozishganingizni qarang, uyalmaysizmi? Nasiba, Gulsana, Maftuna, Zarifa, Nunusha. Katsiyaga yuborgan rasmingizni qarang. Uni yuborgan rasmini qarang, uyalmaysizmi, Bobur aka? Komosh, Momosh, shular bilan yozishib yuboring, jonim deb ketdingiz. Bir minut vaqt bergin menga. Bu ayollar любой parolni ochadi desa ishonmasdi. Endi tupikdan chiqish yo'llarini o'ylash kerak. O'yla, o'yla. Shahlo, men ko'p o'ylab ko'rdim. Agar bu xabarni onam eshitsa bilasan, kasal bo'lib qoladilar. Otam eshitsa, vabshe oshirib yuboradilar. Bobur aka, dadajonni, ayajonni men ham yaxshi ko'raman, lekin bu qizlar kim? Hozir bir minut. Yemadi-ku bu atmaska. Boshqa atmaska o'ylash kerak. O'yla, o'yla. Kim o qizlar? Bor ketsa ketaver. Bor, qaror qildim. Bor ket. Sandan boshqasiga uylanaman. Qizlar qurib qoptimi? Nima erkakchilikda bo'ladi-da? Yozishadi-da endi. Bor ket. Bir minut. Bobur aka, men o'ylab ko'rdim. Boshqa bu xatoni qilmasangiz, kechirdim siz. Yo'q, men boshqa yozishmayman. Boshqa yozishmayman, xo'p. Xo'p, xo'p. Baxtiyor usta telefon qilyapti. Alo. Jonim, kelyapsizmi? Qoldim. Jonim? Mana shu. Bir minut chiqaman, xo'p.